Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni Favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyatiga bag'ishlanadi. Bugun biz juda ham ko'p qiziqarli ma'lumotlarni eshitamiz degan umiddamiz. Hasanbek, biz to'g'risi Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlarini, ayniqsa qutqaruvchilarni faoliyati haqida mukammal tasavvurga ega emasmiz. Qani ular nima bilan shug'ullanadi? Qancha odamni qutqarishdi? Aholiga qanday tezkor yordam ko'rsatyapti? Marhamat. Biz harbiylar doim faxrlanib birga aytib yuramiz. Dunyoda kasblar ko'p. Kasblar ichida bittasi bor, bu ham vatanga xizmat qilish. Yana biz faxrlanib aytadigan joyi mana shu xizmatlar ichida, demak, aholini qutqarish. Qarang, bir hayotda yashab qolib bir qancha aholini qutqarib qoluvchi bu qutqaruvchi. Biz qutqaruvchi ekanligimizdan faxrlanamiz. Bizda shunday qutqaruvchilarimiz bor, har kuni bir qancha insonlarni o'sha hayotga qaytarib qolishgan. Faxrlanib aytishadi, bugun shuncha insonni qutqarib qoldim. Mana bunday jarayonlarda qutqaruvchilarni amalga oshirdik deya, biz kunning yakunida bular faxrlanib bir-biri bilan suhbatlashadi. Keling, masalan bir raqamlar bormi? Raqamlarni aytadigan bo'lsak, keling mana bugun 23 avgust bo'ladigan bo'lsa, har kungi ma'lumotlarni biz umumlashtirib boramiz. Bugungi kungacha respublikamizda 6300 ta insonni, 6300 dan ortiq insonni hayotda qutqarib qolishga erishdik. Shu yilning o'zida. Agar mabodo shular qutqarilmaganda hayot xavf ostida bo'larmidi? Aynan o'sha favqulodda vaziyat o'chog'iga tushib qolgan, yong'indan, yo'l transport hodisasiga uchragan, suvda cho'kish jarayonlarida qutqaruv ishlarini amalga oshirgan. Endi chiqishlarimiz juda ham ko'p. 11065 marotaba chiqishlar bo'lgan. Qutqaruv ishlariga, jarayonlarga chiqishlar bo'lgan. Bularning ichida, demak, 6300 dan ortiq inson hayotda qaytarib qolindi, hayotda asrab qolindi. Bu boya aytdingizki, bitta oxirgi misolni aytib bering. Bizi tizimimizda chiqu hududlarimiz belgilangan. Albatta mana 101 hozir kunda bizani kelib tushadigan ma'lumotlar bazasi tarqaladi. Mana chiqu hudud bo'yicha mana bo'linmalarim chiqdi. Mana Chilonzorni Uchtepasidan. Uchtepa 22 kvartalda bo'yapti. Ikkita bola qolib ketyapti. 5-chi qavatda onasi eshigini yopib ketgan. Temir eshik. Temir eshik. Bolalar buzib ochib kirdi. Kirsa ko'r bo'lmaydi. O'sha jarayonni o'zida ikkita bola balkonga chiqib, 4-chi qavatda mana hozir ko'p derazalar, oynalarni ko'rasiz, hamma temir parchalar qilgan. Yaxshi ekan, o'sha bor ekan. Shu ikkita bola turib olgan. Bittasi sakrab pastda ushab qolishgan. O'sha gilam yoki namat orqali ushab olishgan. Ikkinchisi tusholmagan. Uni mana bizani bolalar chiqib, narvon orqali bir-biriga uzatish orqali saqlab qoldi. Xuddi shunaqa yana holat. Agar yordam berilmaganda bolalar u yiqilsa ham 4-chi qavatdan o'ladi. U shu holatda bo'lib turdi. Tun juda ko'p. U nafas olishga yaroqsiz muhitda turibdi. Agar o'sha yerda yordam qo'li cho'zilmasa, qutqaruvchilar o'z vaqtida yetib bormaganda edi, yana o'sha bola nobud bo'lardi. Shunaqa holatlar tez-tez uchrab turadimi? Bolalarni uflab ketadi, temir eshik, deraza, panjara. Har doim tashviqot targ'ibot ishlarini olib boramiz. Etib o'tamiz. Bolalarni qarovsiz yolg'iz qoldirmang. Bolalar olovsiz olov bilan o'ylamasin. Juda bu yo'nalishda har xil yo'nalishlarda tashviqot targ'ibot ishlarini olib boramizki, shu ozgina bo'lsa ham yetib borsin. Bu ishlar jarayon targ'ibot ishlari har bitta tuman, shahar o'sha yo'nalishlarda bo'ladi. Qo'shimcha qilmoqchi edim, juda ham aytdingiz. Bu qutqaruvchilar deb ataymiz, chunki xalq tilida tushunadigi bo'lish uchun. Bularning asosiy faoliyati 3 ta narsaga qaratilgan. Birinchisi favqulodda sodir bo'ladigan baxtsiz voqealar. Buni oldini olish, hali sodir bo'lmasdan oldin buni oldini olish. Ikkinchisi sodir bo'lib qolsa, shu jarayonda o'zida zudlik bilan yordam ko'rsatish. Va uchinchisi profilaktika ishlar. Mana siz aytayapsiz-ku, u targ'ibot, tashviqot, tushuntirish, boshqa. Chunki bu hodisalarni biz aslida baxtsiz hodisalarni shartli ravishda ikkiga bo'lamizda. Birinchisi bu obyektiv holat. Bu bizga bog'liq bo'lmagan holatda sodir bo'lishi mumkin. Bu aslan o'sha tabiiy ofatlar deymiz. O'sha astronomik, kosmik holatga vujudga keladigan, ya'ni insonga bevosita bog'liq bo'lmagan vaziyatlar.
Misol uchun yer qimirlashi. Yerni qimirlashi ham ma'lum bir tadqiqot olib boriladi, oqlantirish berish mumkin, lekin baribir buni biz obyektiv deb qaraymiz. Mana shu olimlar aytadida, yerni qimirlashi mana buni ozgina dars ketdi. U dars ketganda qurilishdagi ma'lum bir texnik qoidalar buzilmagan bo'ladi. Hamisha yer shari ma'lum bir qimirlashda bo'ladi. Uni biz sezmaymiz ham. Ana shu holatlarda ham yorug' kelib chiqish mumkin-da. Qarang, demak, ikkinchisi esa obyektiv holat. Boyaga aytsiz keltirgan misoldagidek, o'sha yosh bolalarni qarovsiz qoldirib ketishi, elektr simlaridan noto'g'ri foydalanishi yoki boshqa vaziyatlarda yoki misol uchun avariya bo'ladigan bo'lsa, mashinada ketyapti, o'sha tezlikka rioya etmasligi, boshqa juda ko'p. Bu bevosita insonni o'ziga bog'liq bo'lgan holat. Shuning uchun ham bu ham texnogen deymiz, ham tabiiy ofat deymiz, ham shaxsiy nuqtai nazarda. Shuning uchun ham mana o'sha favqulodda vaziyatga agar ta'rif beradigan bo'lsak, bu muayyan bir hududda sodir bo'lgan baxtsiz hodisalar, tabiiy ofatlar, halokatlar inson hayotiga, sog'lig'iga va yoki atrof muhitga zarar yetkazadigan jiddiy moddiy yo'qotishlar yoki hayotiy yo'qotishlar. Lekin bularning faoliyati birinchi o'rinda inson hayoti turadi. Va undan keyin o'sha moddiy yo'qotishlar bor. Mana shunga, demak, e'tibor berish kerak. Endi Rustam aka, mana bir daqiqa gapingiz bo'ldim, uzr. Marhamat. Eng e'tiborlisi hozir profilaktika yo'nalishiga to'xtalib o'tdingiz-da, bizda favqulodda tizimda favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi bor. Akademiya professor o'qituvchilari tomonidan va kursantlarimiz ham mana tashrif buyurgan. Ular tomonidan hozirgi kunda aynan mana shu targ'ibot ishlarini kuchaytirish uchun yosh toifalari, mana aholining yosh toifalari, masalan, bog'cha yoshidagi bolalar uchun alohida tarqatma material, alohida targ'ibot uchun, maktab yoshini boshlang'ich 5-sinfgacha bo'lgani uchun alohida, 11-sinf va talabalar va mahallalar uchun ham alohida targ'ibot materiallari ishlab chiqamiz. Buning asosiy maqsadi nima? Bu asosan o'sha respublikamizda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda holatlarni oldini olishdan iborat. Masalan, Yaponiyada ko'rasiz, yer qimirladi deguncha maktab bolalar ham, bog'cha bolalar ham o'zini qanday tutishni biladi, stol-stullarning tagiga yoki uyni burchagiga borib turadi. Lekin bizda bu darajadagi bilimimiz yetarlimi mana bizni o'zimizni masalan. Men hali bir joyda uchratmadim shu maxsus bir nima deydi, shunaqa bir mashq qildirganini, bolalarni ongiga singdirganini, yong'inda qanaqa bo'ladi? Masalan, targ'ibot. Marhamat. O'sha keling, bog'chada agar nevaralaringiz bo'lsa, ulardan surishtirib ko'ring. Mana shu nevaralaringiz, ya'ni biz bog'chadan boshlaymiz tayyorlashni. Bog'cha bolalari bilan, demak, o'yin tarzida o'sha yong'inni keltirib chiqarib, o'sha yong'inni o'chirish yoki zilzila degan paytda o'sha bolachalar xavfsiz joylarni borib egallashi. Bog'chada biz buni o'yin tarzida, demak, kiritib boramiz. Maktablarda, masalan, mana siz zilzilani hozir esladik. Zilzila mavzusi 5-sinfda geografiya fanida tog'lar degan fan bor. Mana shu tog'lar degan fanda tog'larni hosil bo'lishi o'sha joyda zilzila to'g'risida ma'lumot beradi. Bundan tashqari oliy o'quv yurtlarida va ish bilan band bo'lgan aholi o'zini ish joyida 15 soatlik dastur asosida o'qiydi. Endi ish bilan band bo'lmagan aholi esa bunga aynan jurnalistlarimiz, aynan mana shunday ko'rsatuvlar yordamida tayyorgarliklari oshiriladi. Ya'ni o'sha teleko'rsatuvlar, radio eshittirishlarni eshitgan, eshitish oqibatda. Endi har bir o'sha butun respublikamiz bo'yicha o'sha fuqaro muhofazasi kunlari maktablarda, o'quv yurtlarida bu kunlar o'tkaziladi va yilning istalgan bir paytida o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladi. Bular taktik maxsus o'quv mashg'ulotlari, qo'mondon shtab o'quv mashg'ulotlari. Tumanlarda 3 yilda bir marotaba, aynan tuman miqyosida, viloyat miqyosida 5 yilda bir marotaba o'tkaziladi. Lekin har bir obyektlar miqyosida har yili mana shu fuqaro muhofazasiga tayyorgarlik ishlari amalga oshirib boriladi. Endi masalan, men o'zim kuzataman-da, bu mavzuda ko'p to'xtalib qola olmaymiz. Yer qimirladi deguncha hamma tapir-tupir ko'chaga chiqamiz-da. Albatta. Lekin aslida u zinapoya ham juda eng nozik bir zilzila vaqtida burchakda turib olish kerak ekan. Zilzilani keling shu o'rinda ham tushuntirib o'taylikda. Zilzilani boshlanganligini biz zilzilani yarim o'tganda tushunib yetamiz. Zilzila boshlanish boshladi, demak biz o'sha qandilni qimirlashini yoki qayerdandir shu qulab tushgan portlash, har xil ovozlarni eshitamiz-u, tushunib yetgunimizcha zilzilani yarim o'tib bo'ladi. Bizda, demak, profilaktik tadbirlarni olib borishimizda doim, demak, o'sha xonani ichidan xavfsiz joylarni qidirib topish kerakligi to'g'risida ma'lumotlarni beramiz. Bu to'g'risida keling o'sha fuqaro muhofazasi instituti vakillariga
söz veririz. Yani bana siz keyin gapirib berasiz Turkiya taassurotlaringiz. Turkiyaga borib ko'rib keldingiz, nima oqibati bo'lishi mumkinligini. Marhamat. Umuman olganda O'zbekiston hududi bu seismik xavflik zona hisoblanadi. Bizda alohida e'tibor shu zilzilaga aholini tayyorlashga e'tibor beriladi. Buning uchun bizning institutimizda o'sha simulyatsiya markazi tashkil qilingan, ya'ni zilzila oqibati nimalar bo'lishi simulyatsiya qilib ko'rsatiladi. Bundan tashqari hozir aholini o'zini o'zi o'rgatish maqsadida biz tomonidan o'sha internet orqali platformalar har xil. Ya'ni zilzila vaqtida qanday nimalar qilish kerak, qayerlar turvorsa, xavfsiz joylar qayer hisoblanadi, nimalar qilish kerak deganini ko'rsatib o'tilganmiz. O'qishga keladigan bo'lsak, o'sha yangi qarorimiz bor. Hozir Vazirlar Mahkamasining 171-chi aholini tayyorlash bo'yicha biz o'qishda o'sha ilk qadam dasturi, ya'ni o'sha bog'chalarda nimalarda ilk qadam dasturi bor. O'sha dasturning ichida o'qitishni boshladik. Ya'ni o'sha yosh nimalarimizni ham o'qitib, tayyorlab borish. Bundan tashqari o'sha maktabda, kollejlarda va oliy o'quv yurtlarida ham o'qitish ishlarini olib boryapmiz. Hozir aytganlaridek, har bitta ishxonalarda ular ham o'zlari shu favqulodda vaziyatlarda o'sha har bir korxonani ishchi xizmatchilari qanday harakat qilish kerak borasida ularda ham o'zini mutaxassislari o'qitib boradi. Ushbu mutaxassislar fuqaro muhofazasi institutida o'qitilib, tayyorgarlikdan o'tadilar bular. Xo'p, katta rahmat. Endi qarang. Har kuni kechayu kunduz ish davom etadi, to'g'rimi? Yo navbatchilik bo'ladi, ha? Yil 12 oy qutqarish. Yil 12 oy, chunki kechasi yong'in bo'lib qolishi mumkin, har xil texnogen falokat sodir bo'lishi mumkin. Mana biz insonlar tomonidan, sizlar ko'p duch kelasizlar-ku, yo'l qo'yilayotgan texnogen halokatlarni keltirib chiqarayotgan xatolarimiz deylik, biz nimalardan iborat? Birinchisi nimani aytdingiz? Uyni quflab ketamiz. Zilzila bo'ladimi, yong'in chiqadimi? Uyni temir eshigini quflab ketamiz, panjara, keyin u tappa tayyor, astag'firulloh, bolla qutqa. Necha holatlar bu bo'lib yotibdi ekan shunaqa. Marhamat. Haqiqatan bu borada hozirgi kunda juda ko'p targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Endi buni avvalambor mana hozir yuqorida kasbdoshlarim aytishdan yoshlikdan boshlash bu ayni muddao deb aytilyapti. Lekin hozirgi yoshlarimizga nisbatan hozirgi kattalarda ko'proq bu holatlarni nima desa bo'l, yo'l qo'yish ko'proq bo'yapti. Ayniqsa mana yuqorida Ismoil aka aytilishi ota-onalarni shunaqini eshigini quflab ketib qolishi. Bizda ham shunaqa mana Chilonzorda shu holat bo'lgan edi, men o'zim chiqqan edim, eshigini quflab ketgan, bolalar uyda gugurt o'ynashgan. Tabiiy hol. Gugurt o'ynadi, gugurt yonyapti, uning ustiga ko'rpachani tashlagan. Tutun yaxshi hamki qo'shnilar. Mana oddiy ota-onaning e'tiborsizligi, o'zini farzandi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat. Eshigini buzib kirdik. Tutun chiqyapti, qo'shnilar bilishdi, bolalarning ovozini eshitgan, bizga xabar bo'lgan, bizani bolalar bor, eshigini. Yaxshi hamki o'sha orqa tomondagi uyi hali uyga teskari bo'ladi, o'lib bitta xonada bo'lsa, ikkinchi xonaga bolalar kirib olishgan. Qo'rqib. Ha. Bu tasodifan kirib qolishgan, bu haliga qo'rqqandan, eshigini yopib qolishgan mana, o'zi bilmagan holda. Uni bolalarga hech kim o'rgatmagan, lekin bu instinkt deydi-ku. Mana shu bahona haliga bolalar tirik qoldi. Lekin onasini keyin afsusini ko'rsangiz, o'ziga kela olmaydi onasi. Bolalarni qutqardik, onasini shok yuzasiga tushirib qo'ygan. Skoriya chaqirganmiz, unga qaraganmiz. Ana endi ayrim joylarda shunaqa holatlar bo'yapti. Mana bu ko'proq tadbirkorlarimizda. Mana yoz issig'ini hammamiz ko'rdik. Shunaqa holatlar bo'yapti. Konditsionerlarni kechasiga yoqib qoldirib ketish. Arzimaga mana tadbirkor konditsionerlarni yoqib qoldirib ketadi. U ham yonib ketishi mumkin. Bir narsa-da, mana svetni o'chib yonishi bor. Svet ko'payib ketishi bor, kamayishi bor. Svet o'chib yongani mana shu konditsionerlar yoki xolodilnikka o'xshagan qurilmalarimizdan 2-2 barobar qabul qiladi. Bu o'z navbatida haliga kuchlanishga olib kelib qo'yadi. Mana ko'p holatlarimizda yong'inlarimiz ham shu bilan bog'liq bo'lib qolyaptiki, nima qoluvdi deilsa, shu to'kta narsa qolgan. Qisqa tutashuv chiqyapti, mana ko'p tadbirkorlarimizni aziyat chekishlari, mana yaqinda bo'lgan shu Chorsu bozoridagi yong'inni hammamiz mana ommaviy axborot vositalarida ko'rdik. Shuni ham bir ikki og'iz tafsilotini aytib o'tib keting, sababini. Mana o'tgan o'sha kuni endi yomg'ir yog'yapti, asosan yomg'irdan o'sha sizib kirgan suvlari o'sha elektr jihozlarga o'tyapti. Endi elektr shit deymiz endi, o'shasiga haligi qurilmasi elektr shitni oldiga yonuvchi mahsulotlar saqlab qo'yilgan. Saqlab qo'yilgan. Endi hozirgi taxminan sababi hozir bunga tergov ishlari ketyapti albatta, buni hali yakunida qo'shimcha axborotini beramiz. Elektr shitni oldiga hali qo'shimcha yonuvchi mahsulot saqlandimi?
bo'ldi. Tungi vaqt yomg'ir yog'yapti, suv o'tyapti, qisqa tutashuv sodir bo'yapti, yong'in chiqdi. Endi uni yong'inni hech kim ko'rayotgani yo'q. Nimagaki yong'inni vaqtida xabar beradigan qurilmalarimiz nosoz. Yong'in ichidan yonib ketyapti, oxir oqibat mana o'zingizlar ham ko'rdinglar nima bilan yakun topdi. Qancha tadbirkorlarimiz hozir aziyat chekib turibdi. Uning ustiga buni o'zi bir mutxish holat. Buni o'chirishga hali kechasi bilan qancha kuch vositalar jalb qilindi. Bu albatta kelajakda bu narsalarni yo'l qo'ymaslik uchun hozirgi kunda fuqarolarimizni shunga bo'lgan bilim saviyasini ko'proq qaratish, mana yuqorida ham aytib o'tdim, targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish va albatta ayni mundoda bo'yinimiz. Marhamat, marhamat do'stlar. Aytib o'tay. Biz har qanday o'sha yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlar mukammal o'rganiladi. Uni vujudga keltiruvchi sabablari, nima sabab bo'ldi, qanday oqibatlarga olib keldi. Mana shu favqulodda vaziyatlar ichida yong'inlar ko'pincha achchiq oqibatlarni keltirib chiqaradi. Endi buni sabablarini o'rganganimizda ko'proq yong'in desak ham bo'ladimi? Yo avtohalokatlardan tashqari. Avtohalokat ham katta o'rinda turadi. Unga ham avtohalokatlardan tashqari dedim-da. Avtohalokatlarni oldini olish bo'yicha maxsus xizmatimiz ham tashkil etilgan. Keling, hozir o'sha yong'inlar statistikasiga to'xtalib o'taylik. Mana shu yuzaga kelayotgan yong'inlarning 43-45%ini demak, elektr jihozlaridan, elektr uskunalaridan foydalanish qoidasini buzilishi. Ko'pincha bilamiz, o'zimiz ham ushlab ko'rganimizda o'sha oddiy tilda aytaylik, xalq tilida o'sha vilkani ushlaganingizda qizib turganini, kabel qizganligini sezamiz-u, lekin bu yomon oqibatlarga olib kelishi mumkinligini tushunib o'ylamaymiz. Yoki o'sha rozetka. Shunday suqqaningizda iskira, ya'ni cho'q chiqdimi, uchqun chiqdimi? Bu nosoz. Yoki yana olishimiz mumkin, mana shu qolgan yong'inlarni 27%ga yaqinini ochiq olovdan foydalanish qoidalarining buzilishiga olib keladi. Ochiq olovdan, demak, plitani ustida, bizga plitani taom tayyorlash uchun berilgan. Ustida kiyim quritish uchun emas. Yoki qolgan mana 10%ga yaqinini bolalarning sho'xligi. O'sha olovni o'ynashi, boshqa 7%ga yaqini o'sha yotoq joyida. Ming afsuski shunday hollar borki, yotoq joyida o'sha tamaki mahsulotlarini chekib uxlash natijasi. Qarang, oddiy qoidalarni bilmasligi buzilishi juda katta ajiq oqibatlarga olib keladi. Xonada sigaret chekishlar, o'tirib, keyin men o'zim ham bo'ynimga olaman hozir. Men masalan, hamisha rozetkadan hamma narsani biz to'la-to'kis sug'urib qo'ymaymiz. Albatta. Masalan, xolodilnik ishlab turadi. Ba'zan televizor pult bor-ku endi o'rganib qoldi-da, knopkani bosamiz, lekin u ulangan turadi. Demak, ularni qat'iy qilib albatta uzib qo'yish kerak kechqurun. Elektr ta'minotidan uzib qo'yishimiz kerak albatta. Eng muhtaram oqibatlar olib kelayotganligi hozir o'sha oddiy biz telefonimizni o'sha zaryadlash. Bu ham mumkin emasmi? Uni yostig'ini tagiga qo'yib zaryadlash. Shuni o'zi qizib ketganini ko'ramiz-ku ba'zan. Qarang, hatto shundan ham yog'in kelib chiqadimi? Oxirgi paytlar juda ko'p. Elektromagnit maydoni hosil bo'ladi-da Quddus aka. Buni o'zimizda mana akademiyada ilmiy tadqiqot ishlari olib boramiz. Mana shu aynan telefonlarni, qolaversa lampochkalarda mana chiroqlarda yonishi, eng asosiysi mana oddiy oldingi paytni eslang Quddus aka, oldin uyimizda aholi yashash uylarida nima bo'lgan, oddiy elektr qurilmalari bo'lgan. Hozirgi kunda hayotning komfortabellashishi natijasida hozir hatto odamlar jalyuzni, chiroqni pult bilan o'chirib yoqadi. Darvoza xonalarni hammasi bu elektr energiyani iste'moli bilan bog'liq. Bu esa albatta ortiqcha yuklanishga natijada yong'inlarni. Endi yong'inlarning statistikasini to'xtalib o'tdilar. Albatta respublikamizda sodir bo'layotgan yong'inlar mana amaliyotda profilaktik ishlarni juda jiddiy va jiddiy yondashgan holatda kuchli olib borilayotgan natijasida kamayish tendensiyasiga ega, lekin moddiy zarar kundan kun, yildan yilga ko'payib bormoqda. Mana shu o'rinda eng ko'p sodir bo'layotgan yong'inni jabhasi esa aholi turar joylari. Shuni eng urg'u berib o'tishimiz kerak. Bitta savol esimdan chiqmasin, men ijtimoiy tarmoqlarga mavzuni qo'yganimda takliflar kelib tushdi. Mana yong'inni qo'yilganda sal tutun chiqsa, darhol tutun xabarlovchilari o'shalarni uylarga ham qo'ysa bo'ladimi? Odamlar shunga bir ko'p odamlar so'rashdi, bolalar bor, baribir ishda bo'lamiz. Marhamat. To'g'ri, bu o'z navbatida ma'lum bir miqdorda mablag' talab qiladi. Endi bu normativ hujjatlarda aholi yashash uylariga qo'yish majburiy degan, obyektlar uchun majburiy. Obyektlar korxona tashkilotlari uchun majburiy belgilab qo'yilgan, lekin aholi yashash uyiga majburiy deb belgilanmaganda, lekin ayrim fuqarolarimiz hozir qo'yishyapti. Ayniqsa buni avtonom ishlaydiganlari bor. Mana hozir is gazi ko'payganda is gazini aniqlaydigan avtonom qurilmalar chiqdi. Yong'inni avtomatik haligi xabar beradigan qurilmalarimiz bor. Endi buni ixtiyoriy ravishda fuqarolar, mana hozir O'zbekistonga, mana prezidentimizga rahmat, hamma tadbirkorlik subyektlariga ochib berildi. Avvallari agar
eslasangiz, birlamchi yong'in o'chirish vositasini qayerdan olish degan savolga biz javob bera olmay qolardik. Qayerda sotadim uni? Mana o'zingiz so'rayapsizlar. Qayerdan olamiz desa, biz o'zimiz ham javob beramiz. Mana hozir rahmat, tadbirkorlik mana hamma narsa bor. Olib kelib qo'ysa bo'ladi, lekin fuqarolarimiz mana ayrimlari mana o'zimga ko'p munosib munaqaga chiqishadi. Aloqaga shuni yordam bering, shuni qattan qo'yib yaxshisini uylarga qo'yishyapti. O'zi uchun, odamlar albatta bu kuni bilan ishda bo'lamiz. Tundan xabar beradi. Shunaqa mana pritok qo'riqlash xodimlari hozir domlaga o'rnatayotganda bu ham uyni qo'riqlaydi, ham yong'in bo'lsa qo'riqlov xizmatiga xabar beradi. Bu o'z navbatida biza bilan ulangan qo'riqlov xizmatidan bizaga xabar kelib, haligi uyda odam bo'lmagan taqdirda. U ishlaydi, biz uyga borib, haligi kirib o'tdi, agar holat yuzaga kelgan bo'lsa, uni albatta tezlikda, ya'ni yong'inni bilamiz, soniyalar rol o'ynaydi. Yong'inda soniyalar rol o'ynaydi. Uni bemalol yong'in kutib turmaydi. Sizlar kelib olinglar, biz to'xtab turamiz. Yo'q, yong'inda soniya, soniyada juda katta maydon, hamda o'tdi juda katta miqdorda mol-mulk. Qolaversa, odam bo'lsa, odamni ham joni xavfda bo'ladi. Albatta deb. Bu yerda bitta avtohalokat. Shu o'rinda, mana shu to'g'ri aytishyapti, mana shu favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida eng katta ish oldindan xavfni aniqlash. Bu degani profilaktik tadbirlar o'tkaziladi. Mana shu o'tgan 1-iyuldan 1-avgustgacha bizda yong'in xavfsizlik talablari bo'yicha dolzarb 30 kun e'lon qilindi. Dolzarb 30 kunda butun mana shu favqulodda vaziyatlar tizimi, qutqaruvchilar, harbiylar hammasi erta tongdan mana shu qismlarda, joylarda, sektorlarga bo'linib yo'riqnomalar berildi. Bizni xodimlarimiz borib, uyma-uy borib, uyini taqillatib, eslatma, tavsiyalar, mana shu narsalar berdi. Shu o'rinda hozir hamkasbim aytganday, mana shunaqangi biz chigallashtirmasligimiz kerak. Biz oddiy narsadan boshlashimiz kerak. To'g'ri. Oddiy narsadan. Mana uy, misol uchun, uy. Agar sizni turmushda mana shu elektr jihozlaridan, isitish vositalaridan to'g'ri foydalansangiz, sizga yong'in xavf solmaydi. To'g'ri. Har bittasiga turmushda mana shu tabiiy gazdan foydalanish, elektr jihozidan foydalanish bo'yicha yo'l yo'riqlari bor, pasporti bor. U hammasi standartdan o'tgan, sertifikatdan o'tgan. Hamkasbim aytgandek, mahalliylashtirish bo'yicha biz o'zimiz mana shu o'zimizni ichki muhitdan kelib chiqib, mana shu talablar asosida jihozlarni ham chiqarib beryapti. Birlamchi yong'in o'chirish vositasi bir degani bo'lsa, misol uchun uyda kifoya. Shu o'rinda davondagi holatlar bo'yicha aniqlaydigan bo'lsak, endi rivojlanish juda ham katta mana shu muhtaram prezidentimizning rahbarligida hamma sanoat, ishlab chiqarish birinchi o'rinda yo'l kerak. Yo'lda xavfsizlik ta'minlashimiz kerak. Yo'l. Albatta. Mana shu kerak bo'lsa, mana shu yo'ldan o'tishda hamma mana shu jahon standartiga javob beradigan bugungi kunda Qamchiq dovonida strategik ahamiyatdagi avtomobil yo'li bor. U xalqaro yo'lda endi? Ha, xalqaro yo'l. Mana strategik ahamiyatdagi xalqaro avtomobil yo'li. Etdan misol uchun tranzit yuklari ham o'tadi. Qo'shni davlatlardagi kerak bo'lsa, mana shu Xitoyga o'tadi, Qirg'izistonga o'tadi, Tojikistonga o'tadi, hamma joyga o'tadi. Mana shu davlatimiz rahbari, mana shu rahbarligida mana shu 15 ta mexanizatsiyalashgan nazorat kuzatuv guruhlari tashkil etilgan. Ana shu yerda qutqaruvchilar, yo'l patrul xizmati xodimlari, avtoyo'l xodimlari o'zlariga berkitilgan hududlarda favqulodda vaziyat oldini olish, avariyalarni oldini olish kecha kunduz. Bu mana qarang, bu agar mana shu oktyabr oyining 3-chi dekadasidan bizda hukumat topshirig'i chiqadi, bu kuchaytirilgan rejim. Undan da kuchaytiriladi, texnikalar mobilizovat qiladi, butun mana shu qishki qorov uchun oldindan tayyorgarlik. Biz tayyorgarlikni muhtaram prezidentimizning selektor yig'ilishlari topshirig'i bo'ldi, 10 iyundan boshlaganmiz. Hamma joyda siz aytgandek bog'dagi har bitta yo'l infratuzilmasining sun'iy inshootlari bor. U nima qilinadi? U diagnostika qilish kerak. Uni laboratoriya ko'rigidan o'tkazish kerak. Biz unda amaliy texnik tadbirlar bajarish uchun oldinda bu ham hammasi profilaktik tadbirlarga kiradi. Mana shu hammasini hisob-kitob qilganmiz, resurslarni hammasi joy-joyda. Lekin mana shu haydovchilarimizda onda sonda baribir halokatlar bo'lib turibdi. Ha, bo'lib turibdi. Ayniqsa qishda. Buning sababi nima? Sababi mana shu yo'l infratuzilmasini aytdim-ku, butun standartga javob beradi. 3 qator Toshkent vodiy yo'nalish, vodiy Toshkent yo'nalish, 3 qatordan yo'l. Yo'l tekis, xavfsiz. Nima qiladi? Tezlikni oshiradi. Mana. Mana sizga qancha qulaylik bo'lsa, o'zini jonini, o'zini oilasi, mana shu yo'lovchilarni hayotini xavfga solib, mana shu texnikani tezlik tezaydi. Bundan tashqari mana shu dovonda o'rnatilgan
Bizlar har doim murojaat bilan chiqamiz, ommaviy axborot vositalari, anaqa press turlar o'tkazamiz, olib borib, bizniklar ko'rsatamiz. Bu ogohlantiruvchi belgi. Bu taqiqlovchi belgi. Bu yerda misol uchun qor ko'chkisi bor. 220 km'dan 253 km oralig'ida, mana shu 30 km'dan ortiq joyda 73 ta qor ko'chkimiz bor. Bu to'satdan qishda qor tushishi mumkin. A endi bahorga qanaqalar bo'yicha gapiradigan bo'lsak, 38 ta mana shu sel yo'llari bor. Seldi bilasiz endi bu. Mana shu bulut keladi, qora bulut gumburlaydi, shiddat bilan tepalikdan harakatlanadi. A yo'ldagi harakat ham shiddat bilan xavfsizligini ta'minlashimiz kerak u yerda ham. Endi mana shu xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha belgilarga rioya qilish kerak fuqarolarimiz tomonidan. Taqiqlangan hududlarga mashinani to'xtatadi. Qarang, boyagi orqadan bu tirbandlik o'tib ketishga mana mana aniqlarda ham ko'rsatib turdi qutqaruvchilarimizni hayoti aniqlardan. Bugungi kunda mana shu avariyalarni bartaraf etish, odamlarga yordam berish bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, mana shu har ikkita tomonga ham tushib ketgan. Mana shu mana qarang, bu avtotsisterna, 30 kubalik avtotsisterna 20 tonna gazokonsert bor misol uchun. Yanvar oyini 15-chida mana shu o'tgan yili yanvar oyini 15-chida bo'lyapti. Ko'rdingizku, anomal sovuq. Bu tabiatda ham bir anaqa bo'lmaydi biz. Biz qutqaruvchilar hamma narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. Qanday issiq bo'ldi misol uchun, yozda misol uchun, to'g'rimi? Xavfli anaqalar. A qishda qanaqa anomal sovuq bo'lyapti. Yong'in qutqaruv ekipajlari kelyapti, kerak bo'lsa suvni ochyapti, to'g'rimi? Sovuq. 1 minut, 1 soniya agar bo'shatirsangiz, suv muzlaydi kerak bo'lsa. A suv bo'lmasa, siz xavfni qanday bartaraf etasiz misol uchun? Mana shunaqangi holatlar aniqlarini ham kuzatilyapti. Endi haligi men avariyada ba'zan juda ham murakkab avariyalarni ham mana ko'ramiz-ku, odam siqilib qolgan, eshigini ochib bo'lmaydi. Tezlik. Oddiy odamlar, endi tezlik 2000 dan o'tgan yili 2000 dan oshdimi? Shu avto halokatga tufayli jabrlangan, halok bo'lganlar soni juda ham katta bo'ldi. Juda ham katta. 1000 o'shanaqa payt qanaqa yordam ko'rsatadi? Ularga sizlarga qaychilar bor haligi. Hammalarni qirqadigan. Mana shu bizni texnikalarimiz, mana shu dovondagi texnikalar, avariya qutqaruv mashinalari, yong'in o'chirish avtomobillari, maxsus muhandislik texnikalari. Dovonda o'zi 200 dan ortiq texnikamiz bor. Mustahkam, shu bartaraf etadigan, kerak bo'lsa mana shu jarliklarga tushib ketadi kerak bo'lsa. Endi qutqaruvchilarni ham men ko'raman. O'tgan yilimi bir ayolni qutqaraman deb qutqaruvchini o'zi shu vaqtda bir eslab o'taylik, chunki ko'pincha jarohat olganlarni men ko'rganman. U oson emas, u olovni ichiga kirib borib, juda o'ta murakkab jarayonda Toshkent shahridagi, demak, bir shu Bo'rijarda shunday bir holat bo'ldi. Aynan keling, Baxtiyor aka, menimcha sizning yo'nalishingiz. Albatta, bu ayanchli holat bo'y 2021-yil 7-iyunda sodir bo'lgan edi. Endi bu tabiiy holat yozgi vaqtda, shu kunni sig'an kunlarda biz xodimlarni dazor xizmatiga chiqaramiz, shu mumkin bo'lmagan haliga mo'ljallanmagan joylarda shu cho'milmaslikka da'vat qilish, o'ta profilaktik tadbirlarni amalga oshirish. Bu Yakkasaroy tumanida shu Bo'rijar kanalida Azim Xo'jayev Abdurahmonovni qutqaruvchimiz. Holat shunday bo'libdi. Bir bola bilan qiz mast holatda cho'milgani tushyapti, ularga bir necha bor ogohlantiryapti, ogohlantirib xo'p deyishyapti. Baribir cho'milyapti. Cho'milganda haligi cho'kish holati yuzaga kelyapti haligilarni. Bizani xodimimiz endi hech ikkilanmasdan haligilarni qutqaruvga harakat qilgan. Ayol kishini qutqarib olib chiqqan. Ayol kishini qutqarib olib chiqqan tashqariga. Ikkinchisini qutqarayotgan paytda ayol kishi yana o'zini tashlagan, mast holatda. Qisqasi, oxir oqibat nima bo'ldi? Ikki kishini qutqardi u, ikkalasi ham hozir hayot, lekin men afsus bizani o'zimizni qutqaruvchimiz haligi holdan toyib, ko'p haligi nima suv ko'p yutish oqibatida o'zi halok bo'ldi. Bu 2021-yilda shu 7-iyunda sodir bo'lgan edi bu holat. Endi buni mana shunaqa qutqaruvchi bo'lish osonmi degan savol ham ko'p odamlar ko'rsatuvlarimizga dan keyin murojaat qilishadi, bugun ham murojaat qilishadi. Shu men ham qutqaruvchi bo'lsam bir nafim tegsa degan mart yigitlarimiz ko'pda juda. Bizning qonunimizda yozib qo'yilgan qutqaruvchi bu maxsus tayyorgarlikdan o'tgan O'zbekiston fuqarosi qutqaruvchi bo'lish huquqli deb. Endi qutqaruvchi deganda menimcha o'zini kasbini yaxshi ko'rgan odam bo'lish kerak. Nimaga? Sizlarga hozir hamkasblarim gapidan o'zingiz ham eshitdingiz. Har xil holatni ko'radi. Psixologik tayyor bo'lish kerak. Har kuni yil 12 oy, 24/7 degandek har kuni shu ahvol
har bitta favqulodda vaziyatni mavsumi bor. Bahorgi yozgi mavsum hisoblanadi, o'sha sel kelishi, ko'chkilar bo'lishi. Bu yerda sel kelish ko'chkilardagi bizdagi favqulodda vaziyat nimaning oqibatida keladi? Odamlarni noqonuniy o'sha xavfli hududlarga uy qurishi oqibatida shu yerga xavf tug'iladi, ularni o'sha joydan qutqarib olishga to'g'ri keladi narsalari bilan. Ikkinchi masala qishki sezonda hozir mana Hasanboy aytdilar, o'sha dovonda ayniqsa har bitta dovonimizda 5 ta dovonimiz bor. Transport vositalaridagi aholini shu xavfli hududlardan qutqarib olish, ya'ni qor ko'chkisi va boshqa favqulodda vaziyatlar oqibatida ularni qutqarib olishga harakat qilinadi. Endi yo'l transport hodisalariga kelsak, asosiy transportda nosozligi oqibatida yuzaga keladi. Haydovchini haligi nima deydi, sog'lig'ini oqibatida yuzaga keladi. Ko'proq shu transportni nosozligi va haligi tez bir joyda harakat qilishga harakat qilish oqibatida. 90% biz men ham haydovchiman, bizga bog'liq. Da. 90% shu yo'l harakati qoidalar rioya qilmaymiz. Marhamat. Gapiga qo'shimcha qilib ketayin. O'zi mana shunday favqulodda vaziyatlar sodir bo'lishi inson omiliga bog'liq bo'lsa, bu asosan insonni madaniyatiga bog'liqda. To'g'ri. Bu madaniyatni biz 3ga bo'lamiz asosan. Birinchisi fiziologik madaniyat. Mana qutqaruvchilar mutaxassis sifatida ma'lum bir vaziyatda yordam beradi-yu. Bu insoniyatni har bittasiga xos bo'lgan xususiyat. Birov surinib yiqilsa chop ko'tarib olamiz. Buni biz fiziologik o'sha madaniyat deymiz-da. Ikkinchisi bu ma'lum bir qonun qoidalarga xavfsizlikka bo'lgan madaniyat. Ya'ni o'sha mashinani aytganlaringdek tez haydashligi yoki elektrga qoidalariga bo'yat xavfsizlik qoidalariga rioya etmasligi boshqa. Uchinchisi eng bitta muhim narsasi men o'ylayman, odamlarda mana shu madaniyatga e'tiborsizlik, bepisandlik. Boyagi ma'lum bir tezlikni ko'rsatgan o'sha cheklov bor-ku, o'shanga rioya etmaslik. Mana biz hayotda yuribmiz-da, ketyapsiz, misol uchun 70 tezlik qo'ygan. O'sha shofer aytdi, bu yerga nima uchun 70 tezlik qo'ygan deydi. A uni mutaxassislar qo'ygan-ku. Yoki boya sizlar aytgandek o'sha qamchiq divonida ma'lum bir o'sha to'xtash mumkin bo'lmagan joylar, boshqa. Buni hammasi ilmli tashkil etilgan. Lekin o'sha biz ayrim odamlarimizda bepisandlik bor. Mana shu bepisandlik o'zi ma'lum bir o'sha ofatlarga olib kelinishiga, zarar ko'rishga xizmat qiladi. Mana akademiya bor, sizlar bor, ilmiy tadqiqot qilasizlar-ku. Biz mana shunga qarab chiqqanda ham shunday narsalarga e'tibor beramizki, men buni hozir aytayotganim, odamlar shu qonunga, belgilangan tartibga, qoidaga bepisand bo'lmasligi kerak, qoida bo'yicha. Ko'ryapsizlarmi? Haqiqatan hamda. Mana misol uchun bu kishi aytgan boyagi o'sha yosh bolani tashlab ketishni o'zi xavfsizlikka bo'lgan madaniyatining yo'qligi uni. Mana ilmiy tadqiqot ishlariga noqonuniy shu narsalarga sizlar e'tibor beringlarda, har bittamizni mana Qudus akam aytayotgan, mana mashina haydayman, boshqa qilaman, haydovchilik madaniyati, mana shu hammasini bizlar yig'amizda xavfsizlik madaniyati deymiz buni. Aslida hammasi. Mana shu 3ta guruhga ajraladi. Hozir to'xtang, endi bitta bu yigitga so'z beraylik, siz bir ta'riflab bering. Jigaristonda qutqaruvchilikka bizda safimizga o'sha qutqaruvchilarni kelib qolishini har birini o'ziga yarasha tarixi bor. Mana 2 yil avval Qashqadaryo viloyatida 100 metrlik quduq qazilgan edi. Mana shu quduqqa ota-onani e'tiborsizligi oqibatida 4 yashar bola tushib ketgan. 100 metrlik quduq. Quduqni diametri 20 santimetr. Unga katta odam sig'maydi. Kichik bolacha ota-onasining befarqligi oqibatida shu joyga tushib ketgan. O'sha 25 metrga borgan paytda o'sha toraygan joyi 25 metr quduqni ichida tiqilib qoldi. Haligi kichik yoshdagi bolakay. Endi mana shuni qutqarish jarayoni 3 kecha kunduzgacha davom etdi. Juda ko'p insonlar bunga harakat qilishdi. O'sha yerda kichik bir jussasi kichkina bir 7-sinf bolasi o'zi yordam berishga harakat qildi va uni tor tuynik bo'lganligi uchun belidan arqon bilan boylab pastdan haligi bolani 3-chi kun 72 soat o'tganda qutqarib olib chiqildi. Bola sog' qoldi 3 kun ichida. Kichik yoshdagi bola
tirik qoldi, sog' qoldi. Ungacha arqon yordamida suv, arqon yordamida o'sha telefon qiziqqanligi uchunda ularni berib turildi. Havo berib turildi u joyiga. Endi haligi 6-sinfdagi yigitcha bugun qutqaruvchi bo'laman deya o'ziga oldiga maqsad qo'ydi. Yoki bitta holatni yana aytib o'tamiz. 2011-yilda G'all orolida sel kelgan. Mana shu selda beshikda endi o'sha yerda bir qancha kichik bolalarni qutqarib qolishgan, beshikda bir bolachani ham qutqarib qolishgan bizning qutqaruvchilarimiz. Hozir 8-sinfda o'qiyapti. Bizga telefonlashib turamiz har zamonda. Shu yigit ham katta bo'lsam qutqaruvchi bo'laman deb turibdi. Endi shunday bir holat, hozir siz imo ishora bilan tushuntirib o'tdingiz. Mana Jigariston, Toshkent viloyati, Angren 91-yilda o'sha may oyi yog'ingarchilik ko'p bo'lgan. Yer ko'chkisi favqulodda vaziyatlar ichida eng dahshatlisi. Zilzilada agarda to'g'ri harakat qilsa, insonlarning tirik qolish ehtimoli juda ham yuqori, lekin yer ko'chkisi loy bosib qoladi. Bunda insonlarning tirik qolish ehtimoli juda ham past. Beshikda bo'lgan chaqaloq o'sha loyni ostida loy bosib qolgan, lekin beshikdagi o'sha havo yetarli bo'lgan. Bizda o'sha beshikni ustiga qalin mato bilan yopib qo'yiladi kun salqin bo'lgan paytda. To'g'ri. O'sha havo yetarli bo'lganligi uchun tirik qolgan Hasan va Zura. Hozir bu yigitni o'sha paytda qutqaruvchilar qutqarib qolgan. Endi bizning safimizda qutqaruvchi Farg'ona vodiysiga o'tadigan eng o'sha favqulodda vaziyatlar bu joyda juda ham ko'p bo'ladi. Toshkentda yengilgina yomg'ir yog'sa, u yoqda dovonda jala quyadi. Toshkentda agar jala quysa, u yoqda bo'ron bo'ladi. Agar bu yerda qor uchqinlasa, u yoqda qor ko'chkilari, qor bo'ronlari bo'ladi. Shiddatli, og'ir biz zonamiz hisoblanadi. Mana shunday joyda xizmatni amalga oshiryapti. Bizni qarang, sizni bularni qutqaruvchi qutqarganda. Albatta, qutqaruvchi qutqargan. Qoyil lekin 91-yil Toshkent viloyati Angren shahar Jigariston mahallasida chaqaloq bo'lganda. Tongi soat 7:00 da tog' jinslari past tomon siljishi natijasida, ya'ni bu tabiiy ofatda ko'chki sodir bo'lgan. Bu ko'chkida 15 dan oshiq 20 ga yaqin xonadonni 60 ga yaqin insonlarni bosib olgan. Bu paytda hech kim qochib qutula olmagan. Hech kim qochib qutula olmagan. Bu paytda biz aytmoqchi bo'lgan kichkina bola bo'lganmiz, esla olmaymiz. Vaqtlar o'tib, dadam aytib bergan, sizlarni mana shunday vayronalar ostidan qutqaruvchilar qutqarib olingan. Kimdir taxtdan tagidan, kimdir shifart tagidan, kimdir tuproq tagidan, kimdir loy tagidan mana shuna qilib har xil tusdagi odamlarni biz qutqarib olganmiz. Vaqtlar o'tib, bunday bir sharafli, mashaqqatli bir martlar kasb bo'lmuş qutqaruvchilik kasbiga mehr qo'yib, shu balog'at yoshiga yetib, harbiy xizmat o'tib kelib, 2010-yil Qamchiq qutqaruv otryadiga, ya'ni xizmatchi qutqaruv lavozimiga qabul qilinganman. Vaqtlar o'tib, qutqaruvchi lavozimi hamda yo'riqchi qutqaruvchi lavozimiga hamda hozirgi paytda guruh komandiri lavozimida xizmat qilib kelmoqdaman. 14 yil mobaynida turli tusdagi, ya'ni tabiiy, texnika, ekolog turli tusdagi favqulodda vaziyatlar yuz beradi. Qishda, qorda, bahorda, yozda bu paytda shu oldinga shu aytib o'tganda o'zimni qutqarib o'tgan vaziyatlarni aytib berganda o'zim eslab, shu zudlik bilan avariya qutqaruv texnikalari bilan voqea joyiga yetib boramiz. Hamda shunday qutqaruvchilar tomonidan shu jabrlanganlarga qutqaramiz, birinchi tibbiy yordam ko'rsatamiz, evakuatsiya qilamiz va hokazo va hokazo. Bulardan bitta qishki jarayonni aytib beradigan bo'lsam, rahbarimiz aytib o'tgandek, belgilangan hudud bor, navbatchilik maskanlarida, nazorat guruhlarida bittadan harbiy xizmatchi xizmat olib boradi. Bu 5 km oralig'ida. O'shanda qizg'in qor yog'ib, shamol, bo'ron bo'layotgan vaqtda u obxod qanday bo'ladi? Belgilangan hududini ko'zdan kechirish bo'ladi. O'sha holatda jabrlanuvchi bormi, to'xtab qolgan, nosoz holga kelgan, amaliy yordamga muhtoj insonlar bormi degan maqsadda kuni tun obxod olib boradi. O'sha holatlarda yurgan vaqtlarimizda o'sha yuk mashinasi, ya'ni tajribasizlik sifatli o'sha qor vaqtida balandlikdan qanday tushish yoki balandlikka qanday tushish deb tajribasizlik sifatida o'sha avariya sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi o'sha holatda yetib bordik. Yetib borgan vaqtimda o'zimni boshimni o'tgan vaziyat sizlarga aytib beryapman. U o'sha qisilib qolgan juda shamol, hamma joy ochiq, Isuzu mashinasi bo'lgan, 7 tonna, 8 tonna yuki bo'lgan. Onagan uje u qisilib yotibdi-da, unga tezroq bunaqa yordam ko'rsatmasa yoki shunday uni qisilgan joydan olib turib, issiqqa o'ramasa yoki bir singan bir chiqqan joydan taxtakashlash yoki bir tampon shunga o'xshagan tibbiy yordam ko'rsatmasa, u inson soniyalar va vaqtlar orasida halok bo'lishi mumkin edi.
lekin hozir o'shani vaqtida shu yetib bordik, yetib bordim, to'g'rirog'i o'sha yerda qisilib yotgan haydovchini qutqarib oldik. Olib turib o'sha issiq joyga bordik, tez tibbiy yordam xodimlariga berdik, ko'zdan kechirdik, hozir yaxshi. Yana bitta holat bahorgi bu ko'rdingiz, yog'ingarchilik kuchli holat bo'ldi. O'sha kuchli holatda rahbarimiz aytib o'tganda bitta betta shamol bo'lsa qamchiq Perval hududida yomg'ir yog'adi yoki dala sel keladi-da. O'sha sel kelgan holatlarda bizga navbatchilik maskanlarimizda nazorat guruhlarimizda xizmat olib bo'layotgan qutqaruvchilar tomonidan bizga qo'ng'iroq bo'lib tushdi. Qo'ng'iroq bo'lib tushganda nima bo'lgandi? Sel kelgan, sel kelgan oqibatida 10 ga yaqin mashina loy ostida qolgan, qisilib qolgan, shunga o'xshagan holat bo'lgan. Biz bordik, uje biz boryapmiz. U yer juda probka. Yetib bora olmaymiz. Shunda shu gay xodimlarimiz bizga aytdi, qo'shma hamkorlik yordamida o'sha stressni qarama-qarshi yo'l bilan darhollik bilan zudlik bilan yetib borib, o'sha holatga tushib qolgan qutqaruvchilar bilan o'sha jabrlanuvchilarni mashinaning ichida qolib ketgan, loy ostida qolib ketgan, botqoq endi toshloqlik, endi so'zim oddiy tuyulayotgandir. U jarayonda ko'rgan, mashinalar ham ko'milib ketganmi? Ko'radi, biladi, shunda xayolan tasavvurga ega bo'ladi. O'sha yerda ham shunda bu xizmat olib borayotgan har bir faslda men sizlarga bitta-bittasini og'zaki aytib o'tib boryapman-da. Lekin aytib o'taylik, qish faslini o'zida 100 dan ortiq yoki bahorni o'zida 100 dan ortiq turli tusdagi favqulodda vaziyat yuz beradi. Kimdir boshqaruvni yo'qotib, jarlikka tushib ketib qolishi mumkin. Kimdir uxlab qolish natijasida borib katta mashinaga urilishi mumkin. Shunda yana bir yozda o'zimiz navbatchilik vaqtimizda bo'lib o'tgan holatimiz o'sha hozir bilib hamma aka-uka, opa-singillar nima qilamiz? Sayohatga chiqyapti, viloyatlarga, Samarqand deymiz, Buxoro deymiz, o'sha vaqtda qaytayotgan vaqtlarida charchoqmi yoki uyqusizlikmi, shunga o'xshagan holatlarda tushib qolgan holatlarda o'sha boshqaruvni yo'qotib, borib yuk mashinasining orqasiga urgan. Biz zudlikmi yetib bordik. Biz bilan qo'shilgan yerda tez tibbiy yordamlar yetib borgan. U yerda bir insonga yordam ko'rsatganimizda ikkinchisi og'irlashyapti. Ikkinchisi yordam ko'rsa, uchinchisi og'irlashyapti-da. O'sha yerda qutqaruvchi shunday bo'lingan holatlarda kimdir ukol qilyapmiz, kimdir tampon qo'yapmiz, kimdir sun'iy nafas beryapmiz. Shunga o'xshagan qutqaruv ishlarini amalga oshirib kelmoqdaman. Bu bo'yicha bizda shu Perval hududida maxsus avariya qutqaruv texnikalarimiz yoki gidravlik va boshqa qutqaruv asob anjomlarimiz yetarli va shay holatlarda kun tartibimiz bo'yicha qutqaruvchilar bilan bunday holatga tushib qolgan jabrlanuvchilarni qutqarish, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish ishlari o'quv jarayonlari umumiy amaliy nazariy olib borilmoqda. Katta rahmat, baraka toping. Alloh sizni hayotingizni bosh saqlab qopti, qarang. Qutqaruvchilar qutqaribdi. Endi siz umringizni odamlarni qutqarib qolishga bag'ishlab yubsin. Do'stlar bilan vaqti yangi kashfiyotlar vaqti. Yangi Viola Ice Tea tetiklantiruvchi ta'mi. Doim haqiqiy va doim zamonaviy. Xuddi sendek. Yangi Viola Ice Tea o'zing bo'lish erkinligini his et. Mevalardan otilib chiquvchi ta'mga tayyormisan? Salqinlik va kayfiyating uchun ta'm. Asuvo gazlangan vo ta'mini zabt et. Ko'krak suti yetmayotgan bo'lsa, Nuppi onalarga yordamga keladi. Nuppi Gold 3 tarkibida 1 yoshdan katta go'daklar uchun zarur bo'lgan barcha komponentlar mavjud. Ko'p yillik ishlab chiqarish tajribasi va Yevropa texnologiyalari sifatli va ishonchli mahsulot ishlab chiqarish imkoniyatini berdi. Nuppi onalarga dunyodagi eng yaxshi farzandlarni, bolalarini ulg'aytirishda yordam beradi. Dada yoz bilan oqilona salqinlaning. Yangicha ta'mni tatib ko'ring. Super meva anor. G'alaba chanqog'ini qondiring, idishni skanerlang va sovrinlarni Plusimida yutib oling. Oila uchun doim eng zo'rini tanlashga harakat qilasiz. Oilaviy tushlik siz uchun maxsus qadoqlab berdim. Ta'mini va xushbo'y hidini saqlab qolish uchun Piala Gold ko'k choy sizning sevimli taomlaringiz bilan yaxshi uyg'unlashadi. Piala Gold choyning haqiqiy shinavandlari uchun oltin standart. Mana shu qutqaruvchim endi bularni bo'ron, qor bo'ron, sovuq, izg'irin vazifani bajarish kerak, ha, dovonda 100 km qisman. Issiqxona yo'q u yerda.
Yo, sharoitlar bor endi, baribir issiqxonada o'tirib hech kimni qutqara olmaysiz u, hech kimga yordam bera olmaysiz u. Endi bular misol uchun kechasi kunduz mehnat qiladi. Bular nimadan zavq oladi? Nimadan g'ururlanadi? Oddiy misol uchun siz o'zingiz ham haydovchisiz. Faras qiling. Yarim kechasi qorong'u, bo'ron, qor, mashina haydab ketyapsiz. Dovonda. Hasan chiqdi oldingizdan. To'g'rimi? Sizni xavfsizligingiz ta'minladi. To'g'rimi? Yo'lni ko'rsatdi. Texnikalarda yo'lni tozalab qo'ydi. Nima deysiz shunda? Ikki qo'lingiz rulda, ko'zingiz yo'lda. Rahmat deysiz. Mana shu sizni bir og'izgina yoki ko'zingizni qisib yoki kallangizni chayqaganingiz buning uchun ham iftixor, ham g'urur, qutqaruvchi kasbini ulug'ligini mana shunday madaniy o'ziga kuch oladi bular qutqaruvchilar. Katta rahmat. Juda katta fidoilik talab qilinar ekan. Yana savol paydo bo'lyapti-da. Bu kecha-yu kunduz sizlar navbatchi bo'lsalaring oila masalasi qanday bo'ladi? Yo'q, misolda endi so'rayapman. Chunki baribir yog'in kutib o'tirmaydi-ku. Avtohalokat kutib o'tirmaydi-ku. Asosan shu ko'proq kechalari sodir bo'ladi. Albatta. Xizmat navbatchilik grafik asosida tashkil etiladi. Aha, shuni ham aytayapman. Misol uchun bular uchun kun tartibi bor. Rahmat. Kun tartibi bor. Qat'iy. Qat'iy. Qat'iy kun tartibi bor. Rejim bo'yicha xizmat qiladi. Demak, bular bir sutka navbatchilik, misol uchun bir sutka dam oladi, bir sutka yana navbatchiga tayyorgarlik. 3ta smenada xizmatda olib boradi. Mana shu 6ta navbatchilik qismlarida shaxsiy tarkib, texnika, bino inshootlar mujassam, yuqorida ta'kidlab etdim. 15ta mexanizatsiyalashgan nazorat kuzatuv guruhlarimiz bor, konteynerlarda joylashgan. Mana shu xavfli uchastkalarda xavfsizlik ta'minlash uchun yetga tez yetib borish. Avariya qutqaruv mashinasi yetib kelguncha ularda yengillik joylarga dislokatsiya qo'yilgan. Tez yetib boradi. Raqamlarga to'xtaladigan bo'lsam, hozir bugungi kunda yozgi kunlari bir haftada 70tadan 90tagacha chiqish. Mana shu qutqaruvchilarimiz borib, misol uchun holatlar bo'ladi. 9ta holat yo'l transport hodisasi bilan bog'liq. Bu boyda yengil mashina, yuk mashina xavfsizlik qoidalariga rioya etmagan, texnik nosoz mashinani haydagan, dovon tepasiga chiqa oladi-da tormoz ishlamaydi. Ana. Faraz qiling endi. Tezlik oldinda ketyapsiz, mashinani boshqarib. Qattan bilasiz orqangizdan xavf kelishini, yuk mashina. Bilmaysiz. Shunchalik ham e'tiborsizlik bu texnikalardan qilish. Ana o'shanda yo'l transport hodisalari bo'lyapti. Undan tashqari bular chiqib texnik yordam ko'rsatadi. Bu ko'tarilish joylar bo'ladi. Chiqa olmay qolib ketadi. Asosiy yo'lni bekitib qo'yadi. Qutqaruvchilarimiz chiqib, mana shunda texnik yordam, tegashlarda torttiradi kerak bo'lsa, znaklarda qo'yadi misol uchun. Buni orasida mana shu xavfli yuklar transportirovkasi ham bo'lib kelyapti. Hozirgi bir haftada misol uchun 1.5 mingta eng kerakli gapni gapirmadi. 1.5 mingta oilaga uy qurib bergan. O'sha uchun oilasi but bilan qo'rqmasdan ishlaydi bular. Yo, bu agar sharoit yaratilgan bo'lsa, buni ham aytish kerak. Sharoit yaratilgan. Men gapni gapira olay, keyin sharoitga o'tamiz. Birinchi mehnat, keyin dam, deydi-ku anaqa. Birinchi mehnat. Yuk mashinalar bo'yicha bir haftada, misol uchun biz dovon orqali 1200 taga yaqin avtotsisterna o'tadi. Kuchli ta'sir etuvchi zaharli moddalar. Bu havoga tarqalsa zaharlanish anaqasi bor. To'g'ri, xudo. Neft mahsulotlari bor, misol uchun. Sanoatda foydalanadigan yana boshqa xavfli yuklarimiz bor. Har bitta yukni mana shu dovonga kirishda, chiqishda postlar bor. Yo'l patrul xizmat xodimlari bilan har bittasi bilan gaplashadi. Qunduz aka, qayerga ketyapsiz? Mashinangiz sozmi? Dam olgansizmi? Tormoz ishlaydimi? Go'rningiz ishlaydimi? Deb har bittasi bilan suhbat chig'iriqdan o'tkazib oladi. Shunday o'tkazsangiz ham insonda endi bog'idek. Albatta. Bog'i texnik momentlarni vaqtida kalotkasini almashtirmagan, vaqtida yoki logistika mana shu shug'ullanadiganlar bor, vaqtida texnik resurslar berib, texnikani shay qilish kerakda. Mana shu davom bo'lsa, davondan xavfsiz, xavf-xatarsiz o'tib ketish kerak. Ana o'shunday holatlarga ham bizlarda misol uchun 40tadan 50tagacha yordam ko'rsatadi. Keyin holatlar bo'ladi, 10tagacha holat bo'lyapti. Mana shu toqqa chiqadi. Bu xavfli uchastkaga chiqib oladi. Rasm tushaman deydi, dam olaman deydi. Bu yerda taqiqlovchi ogohlantirish belgilariga rioya etmaydi. Ularni qidirish kechasi bilan. Misol uchun o'tgan hafta bir holat bo'ldi, Arshanbuloq. Ketdi. Ertaga borib, ro'yxatga olish uchun 3.5 soat yurishingiz kerak mashinada.
Moshina ham anaqa bo'lish kerak-da, nima deydi? Yuqori o'tuvchi qobiliyatga ega bo'lish kerak. Yo'l tanlamas bo'lish kerak. Yo'l tanlamas bo'lish kerak. Undan endi sizga aytayapti, meni qutqaringlar deyapti. A bizni qutqaruvchining eng asosiy prinsipi nima bu? Insoniylik, mehr-muruvvat, tamoyillar, prinsiplar asosida biz nima qilamiz? Yarim kechasimi? Erta tongdami? Qordami? Suvdami? Borib bizniklar yordam ko'rsatib, mana shu qutqaruvchilarimizni mehnatini sharaflasa bo'ladi. Dedik-ku, agarda yirik ko'lamdagi biror bir vaziyat sodir bo'ladigan bo'lsa, navbatchilikdan chiqqandan so'ng ularni ham chaqirib olinadi. Hattoki bizda qutqaruvchilarimiz nafaqat respublikamizda bo'lgan favqulodda vaziyat oqibatlarini bartaraf etishdi. Qo'shni davlatlardagi favqulodda vaziyatlarni ham bartaraf etish uchun tayyor. Dunyo miqyosida olganda jalb etiladi. Mana Turkiyaga borib keldingiz-ku, adashmasam, 19 ta odamni hayotini saqlab qolib, 18 ta. Bu juda katta narsa. 100 dan ortiq jasadlar 192 ta. Mayli, bu ham savob ishda endi. Xo'sh, endi vaqtimiz yakunlanyapti. Rustam aka, jamoatchilik vakili sifatida bularga bir tilak bildirsangiz. Mana menda ham endi tasavvur to'laroq shakllandi va holanki bularni qiladigan ishi nihoyatda murakkab, nihoyatda zarur. Chunki chorasiz qolganlarga bular yordam beradi, faqat shular. Yetib boradi, jonini xavf ostiga qo'yadi. O'sha uylarga kiradi. Bulardan biz minnatdor bo'lishimiz kerak. O'z nomi bilan qutqaruvchi. Bularni boshqa manfaati yo'q u yerda. Ha, xulosa o'rinda aytmoqchi edimki, favqulodda vaziyatlar qo'riqlovchi butun xodimlar 24 soat favqulodda vaziyatda yuradi. Ular kayfiyati shunaqa bo'ladi-da. Ya'ni qaysi ma'nodaki, birinchidan bularning tilagi shu vaziyatlar rujga kelmasin deydi. Duo qiladi bular. Ikkinchidan bular shunday niyatdaki, iloji boricha bironta odamni joniga talofat yetmasin deydi. Uchinchisi odamlarning mol-mulki, endi moddiy masala, o'shani maksimal darajada qutqaraylik deydi. Mana misol uchun pajarni uchun qo'yilgan datchik bor-u, o'sha ishlab kelib yong'inni oldini olish bilan yonib bo'lgandan keyin bularga e'lon borgandan keyin yer mana osmoncha farqi bor. Mana xulosa o'rinda aytamanki, hurmatli o'sha favqulodda vaziyatlar va qutqaruvchilar, sizlarni ishlaringizga omad tilaymiz va yanada mukammallangan, yanada maqsadga muvofiq ishlarni qilishlaringizga sizlarga omad tilaymiz. Zulfiya Mo'minovaning hozir she'ri yodimga keldi. Bir barmog'ing kuysa shu vatan uchun, shu o'sha barmog'ingga doston bitay men. Olovni olovlar olishgan yo'lbars narasin ellardan ellarga so'zlab o'taymen. Qushlar ko'p chug'uri dunyoni kezar. Cho'qqini ko'rmagan burgut burgutmi? Savol bor vijdonni savolga tutar, vatanni sevmagan yigit yigitmi? Bizani ishimiz asosan qutqarish. Demak, biz har doim kecha kunduz tayyormiz. Rahmat sizlarga. Mana shu ezgu ishlaringda sizlarga omad va muvaffaqiyatlar tilab qolamiz va ko'rsatuvlarimiz bar davom bo'lsin. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Insonlarning hayotida, hayotda, aksincha, bu narsa. Mana shu narsalar, har bir inson uchun naqadar